O'tmishdan salom. Nimaga o'tmishdan? Chunki o'tgan safardagi, ya'ni bundan bir ikkita video oldin biz Aziz aka bilan O'zbekistondagi eng qimmat kompyuter, eng kuchli kompyuterni yig'ib, sizlarga сборка qilib bergan edik. Undan keyin rosa ko'p keldi. Yana Aziz aka bilan shunaqa konfiguratsiya yig'inglar, yana shunaqa выпуск qilinglar deb. Lekin bugun biz sizlarga eng qimmat emas, eng kuchli emas, eng g'ayritabiiy va eng ajoyib keysga kompyuter yig'ib bermoqchimiz. Aziz aka, assalomu alaykum. Salom. Qalaysiz, yaxshimisiz? Yanada to'g'riroq aytganda, eng optimal. Shunaqa, eng optimal, eng man uchun eng ajoyib keys. Okey, man bilmadim, man Bizga bunaqa keys juda ham ko'rmaganman. ko'p savol berishadi. 5 yillik kompyuter yig'sa bo'ladimi? Ya'ni hozir olsamki, 5 yil vaqtga yetsa. Keyin ham arzonroq bo'lsin deb qo'yishadi. Ha, u har doimgi gap. Shunaqa. Oldin yo'q derdim. Nimaga? Hozir imkoni bor. Nima uchun? Hamma kompyuter запчасть larni tanqisligi paydo bo'lgan holatda bizada bu yil yengilliklar bo'lmaydi. Misol uchun, videokarta, yangi videokarta chiqmaydi, u bo'lmaydi, bu bo'lmaydi. Hozir 5 yilga yetadigan qilib kompyuter yig'ish imkonimiz bor. Bu Oldin nima uchun? Hozir programmalar yengillanaveradi, og'irlashaveradi, ammo texnika jihatidan yengilliklar bo'lmaydi. Ya'ni tanqislik hisobiga, misol uchun, Nvidia kompaniyasi o'zini yangi seriyali videokartalarini chiqarmaydi demoqchisiz. To'ppa to'g'ri, bu narsa bo'lmaydi, ammo endi programmalar va o'yinlar, ular hozirgi mavjud bo'lgan texnika комплектующий larga moslashadi. Ya'ni optimizatsiya bo'ladi. Optimizatsiya boshlanadi. O'rtoqlar, shunaqa tanqislik davrida bu minusga emas, Aziz aytmoqchilarki, plyusga ham ishlashi mumkin, chunki aynan tanqislik davrida endi yangi videokartalar, yangi оперативка lar chiqmasligi mumkin, a yangi programmalar bo'lsa, eski konfiguratsiyaga optimizatsiya bo'ladi. Va mana shu fikrni biz sizlarga yetkazmoqchi bo'lib turib, ya'ni rostakasm haligi, bilmadim, man bunaqa keys ko'rmaganman va tezroq bizani tomoshabinlarga ko'rsatgim kelib ketyapti shu keysni. Keling, undan oldin albatta konfiguratsiya bilan tanishib olamiz, a? To'ppa to'g'ri. Eng birinchi материнская platadan boshlaylik. Manga yoqadi shunaqa platalar, aka, bilasiz. Nimaga bunaqa plata tanladik biz? Ho'p, bu Asus ROG Strix. Buni nimaga tanladik? Asus номер один brend birinchidan. Platalar va videokartalar bo'yicha, to'g'risi, Asusga aytadigan yo'q. Va eng главный si, bunga qo'yiladigan protsessorimiz mana shu materinkada o'zini полноценно ishlatib bera oladi. Ya'ni biza protsessorimizga nisbatan Mana. to'g'ri materinka olishimiz kerak, chunki protsessorimiz kechagina chiqqan. Siz Hattoki aytib issig'i ham hali ketmagan. Bu AMD Ryzen 9000 seriyali protsessor ekan. Bu AMD 3D V, yo'q, bu qayerda buni model yozilgan, ha, mana. 9850 Da. X3D. 9850 X3D, bu o'sha-ku, to'g'rimi? Eng oxirgi chiqqan o'rtoqlar, qo'limda Ryzen, AMD kompaniyasini Ryzen brendidagi eng so'nggi protsessor turibdi. Bu manimcha eng мощный protsessorlardan bittasi. Bu protsessorni zo'r tomoni nimada? Bundan oldingi ukasi 9800 X3D bor edi. U dunyodagi eng zo'r desktopniy protsessor bo'luvdi va mana endi o'shani akasi paydo bo'ldi. Zo'r. 9800 X3D. Zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Ya'ni protsessorimiz top. Keling, endi оперативка lar. Оперативка lar, to'g'risi, man Aziz akadan birinchi marta bunaqa то есть man birinchi marta bunaqa оперативка ni ko'rishim. Aziz aka menga bu narsani aytdilar. Qancha edi anaqasi, chastotasi? Ho'p, оперативка miz Predator DDR5. Javlon aka, bilasiz, DDR5 lar 4000 megagertsdan boshlanadi, ya'ni oddiylari Плюс-минус. 4800, yaxshilari 6000, ana 7000liklari ham bor, ammo bu сборка miz eksklyuzivku. Bu сборка mizdagi оперативка miz 8200 megagerts. 8200 megagertsli оперативная память. Xo'p, bu yerda hozir ikkita planka deb Qo'limizda o'tdi, to'g'rimi? ikkita planka, Ikkita 16 dan plankadan ikkita. 16 dan ikkita bo'ladi. Umumiy hisobda bizada 64 gigabayt оперативка bor va 64 gigabayt bu DDR5 va 8200 chastotada ishlaydigan. O'rtoqlar, bu o'zingizni 64 gigabaytlik оперативка ngiz bilan solishtirmang. Manda, misol uchun, uyda borda 64 gigabaytli kompyuter, lekin buni oldida u manimcha choy ichsa kerak. Mayli, buni tushundik. Xo'p, endi videokarta, 5080 dan pastini qo'yishni biz uyat deb bildik. 5070 qo'ysak bo'lardi, Javlon aka, Lekin ammo qo'ymadik. bizada задача turibdi, 5 yilga yetish kerak. Shunaqa. 5 yilga yetishi kerak. 5 yilda bu yetib ortib beradi. Xo'p, bizani bu videokartamizni оперативка si 16 gigabayt. 16 gigabayt. Buni Ti chiqmadi hali, 50 Yo'q, 80 Ti Superi chiqmadi. chiqadi, u 32 bo'ladi. 50 90 chiqdimi? 50 90 bor, Bor, 50 90 Ti yo'q. Ti yo'q, 50 90 Ti manimcha apriori yo'q. Yo'q, endi balkim chiqib qolishi Balki chiqib qolishi ehtimoli bor. Xo'p, 990 M2 NVMe bu Eng yaxshisi Samsung. O'shaning uchun tinchgina просто Samsung. Да, eng yaxshisi Samsung и Samsung olamiz biz har doim. Javlon bilan bizani bitta odatimiz bor. Hech qachon kompyuter yig'ayotganimizda biza блок питания da экономить qilmaymiz. To'g'ri. To'ppa to'g'ri. Bu сборка miz hozir 700, 600 vatt yeyishi mumkin в целом olganda. Ammo biza har doim 1200 qo'yamiz. Chunki Javlonni, в частности, professionallarni qiladigan ishi har doim har bitta запчасть ni 100% ga og'irlashtiradi, qiyinlik yaratadi. O'shanda bular yetib berishi uchun. O'shaning uchun biza 1200 vatt блок питания tanladik. Причем Sama brendidan и mana ko'rib turibsizlar, qo'limda 80 Plus Platinum versiyasi. Mana yaqinlashtirib ham ko'rsatsak bo'ladi bu narsani. Bu juda muhim narsa manimcha, Platinum versiyasi. Xo'p, и bizani albatta haligi sovutish tizimimiz bu водянка. Buni nimaga oxiriga olib qo'ydik? Nima sababdan? Bundan keyin eng shu сборка mizdan фишка si bo'lgan кейс ko'rsatamiz. Bu водяное охлаждение Alize firmasidan, o'zini специализированный dizayniga ega. Bunaqa dizayn boshqasida yo'q va xuddi shu narsani endi кейс ini ham ko'rsatadigan payt. Кейс ko'rsatadigan payt bo'ldi, o'rtoqlar. Кейс — это что-то с чем-то. Buni просто tomosha qilish kerak. Buni man manimcha bitta o'zim ko'tara olmayman, aziz aka, keling. O'rtoq, bu кейс, если что, mana qaranglar, вот. Bizlar kadrimizga zo'rg'a zo'rg'a sig'di, to'g'risini aytsam. Bu кейс, bu kompyuter кейс i sizlarga Star Wars stilini sal eslatyapti. Manga Star Wars eslatdi bu. Man Star Wars ja unaqa katta fanat emasman va har bittasini nima qanaqaligini bilmayman, lekin Star Wars eslatdi menga, aka, bu кейс. Bo'yini uzunligi 1,20 bo'lsa kerak buni. Diametri katta. Shunaqa lekin. Ana endi bu mani fikrim, Javlonniki. Bu сборка mizni любой professional odamni, misol uchun, архитектурный studiyalar bormi, видеомонтажник lar bormi, animatsiya bilan shug'ullanadigan odamlar bormi, звукорежиссёр i ham, заядлый игрок lar bormi, eng kuchlisini ham, hamma ishga javob bera oladi bemalol. Hamma ishga javob bera oladigan сборка qilamiz. Shunaqa. Man o'ylashimcha, ozgina kreativ yondashadigan, o'zini studiyasi deymizami, o'quv markazi deymizami, umuman o'zini kompyuterlarga bog'liq bo'lgan xonasini chiroyli dizaynga olib kelmoqchi bo'lgan birov kirganda, vau, man bilamanda shunaqa odamlarni, haligi кейс ini chiroyli qilib tepaga qo'yib qo'yadi. Mana shu tepaga qo'yib, haligi odamlar ko'rsin mani кейс imni deydigan insonlarga mo'ljallangan кейс. Va shaxsan man o'zim birinchi marta bunaqa кейс ga hozir сборка yig'ib ko'ra. Endi biza shaxsan Aziz aka bilan yig'maymiz, bizani albatta yordamchilarimiz, mutaxassislarimiz bor bu bo'yicha. Mana shu insonlardan iltimos qilamiz va natijani albatta birga baham ko'ramiz. Hozir сборка ga o'tamiz, undan keyin natijasini yana gaplashamiz, o'rtoqlar. Nima qilamiz, boshlaymizmi, Aziz aka? Bunga bir qancha vaqt ketar ekan endi hozir? 2 soatcha ketsa kerak. Soatcha ketib qoladi. Biza bilan qoling, chunki bizada professional yondashuv. O'rtoqlar, man hayotimda birinchi marta ko'rishim bunaqa narsani. Оказывается, оперативная память планка siga кулер qo'yish kerak ekan. Ya'ni komplektidan shu narsa chiqib keldi. Voy, man bir videokartalarga, ani 3D fixlarga кулер qo'yganda mayli deb anaqa qiluvdim. Endi оперативка ga ham кулер qo'yadigan zamonga yetib keldik. Gap yo'q lekin. Endi "У большой птицы большие полеты" deydi-yu. Davom ettiramiz. O'rtoqlar, сборка miz ham tayyor. Aziz aka, как всегда, bitta potaxani berdilar, ting etib qoldilar. Lekin mayli, nima bo'lsa ham, man o'zim sizlarga mana bu сборка ni oxirigacha aytib beraman. Mana yana bitta orzuyim amalga oshdi. Man mana shunaqa сборка yig'gim kelardi. И mana qaranglar, to'xtanglar, yaqinroq kelinglar. Mana shu narsani sizlar bilan birga ishlaman deb oxirigacha olib qo'ydim. Kelinglar, kelinglar, mana. Voy, mazza qilib yuboraman-da shunaqa joylariga borib. Birinchi navbatda man texnofilman. Ziyon yetkazishim kerak emas. Ikkinchi navbatda baribir ham biza mana shu keysni sotuvga qo'yamiz. Aynan sizniki bo'lishi mumkin. O'zbekistonda bitta, tasavvur qila olasizmi? Man to'g'risini aytaman, man bunaqa keys ko'rmaganman. Agar hozir alohida yana videolarga suratga olib ko'rsatamiz. Man bunaqa keys ko'rmaganman. Bunaqa keyslardan o'zi uchta kelgan, bir xil emas, uchalasi uch xil, umuman boshqacha boshqacha stilga ega. Hali oldinda ko'rsatamiz. Keyingi обзор larimizda albatta keys ko'rsatamiz. Hozirchalik bu faqat yig'ildi, bunga sistema o'rnatmadik. Sistema o'rnatib turib, albatta yana test qilamiz. Endi ichidagi konfiguratsiyani test qilamiz. To'g'ri, konfiguratsiya o'sha ishlashi mumkin deyishingiz mumkin, lekin yo'q, unaqa emas. Keysga ham juda ham bog'liq bo'ladi qanaqa ishlashi konfiguratsiyani. Misol uchun, sovutish sistemasi. Sovutish sistemasi yopiq keyslarda ozgina qiziydi va u throttling qilishga olib keladi baribir ham. Shuning uchun biza aynan mutlaq ochiq qildik. Ya'ni mutlaq ochiq keys qanaqa ishlashini albatta test qilib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Darvoqe, bu keys qora varianti ham bor, lekin biz qorasini tanlamadik. Qorasi baribir ham bunaqa масштабный ko'rinmas ekan, haligi bir Star Wars stilini bermas ekan qora rangi. Bizga aynan oq yoqdi. Bunga tezroq Windows o'rnatinglar endi, begi. Unaqa. Sizlar bo'lsa tomosha qilishda davom etinglar. 'Cause you